Borib davolanib keldimda, bo'lmadi. Ha. A shu boya opa aytmadimi sizga? Uni men gaplashib keldim, aytsa, shuni orqali kelyapman. Bor, men Meni borolmayman. qo'shnim bo'lardi, Faqat uyda yotaman. Mana u borib kecha gaplashib keldi. Ha, endi turing qani, kelin qani, meni kelin qani. Bo'ldi, turing. Endi qara, mana bu yeching mana buni. Mana buni yeching. Qani, endi ayting, qayeringiz og'riydi? Ko'rsating, qayerga? Ko'rsating, og'rigan joyingizni ko'rsating. Eng og'rigan joyim ana shu yer, pastdan og'riydi. Aha. Ko'ksaga bergan. Ha, bo'ldi. Keyin oyoqqa. Ha, bo'ldi. Oyoq shungacha qo'xshaydi. Bo'ldi, qarang, chap oyog'ingizchi, narigi oyog'ingiz. Yo'q, u oyog'im avval og'riydi, hozir ko'p og'rimaydi. Ha, qachon bunday bo'lib qoldi? Bu bultur. Yiqildingizmi? Yo, endi yiqilmadim deb aytolmayman, bilmayman. Ha, o'zingiz bilmaysiz. Ha. O'zim bilmayman. Doktor bor, qarab. Hozir qani bo'ladi. 2 minut chidab turing, 2 minut. Ha, onajonim. Siz enangiz bo'ladimi? Men qizim, o'g'lim. Ha. Mana to'g'ri yotim, to'g'ri bu yoqqa. Tushib ketmang. Ha, shunday yotim. Men ushlab turibman, yana qo'rqmang, tushmaydi. Tak, hozir. O'ng tarafi bitta, ha, u kishini o'ng tarafi og'riyapti-da. Bo'ldi. Hozir endi 1 minut tursam, 1 minut hozir tushasiz. Ushlab turibman. Hozir, hozir, mana. Bo'ldi, ina, bo'ldi, mana. Mana shoshilmang, mana bo'yningizni. Ina, sabr qiling. Qancha qayerdan kelyapti? Necha necha qancha olib yozib necha aydan. Bo'ldi, tushing endi. Asta tushsin mana. Ha, bir tushsin, keyin ko'ramiz. Keyin chiqsin. Ina, bu yer degani uchun hozir keldim. Mana ayoldan ham ikki so'radim, so'ratdim. Qarang, bo'lmasa siz qayeringiz og'riydi? Shu belim meni bir oyoq bilan yana og'riydi. Bir tarafi. Ha, bir. O'ng tarafi. Ha, siz keling, o'ngga chiqing. Bu oyog'im o'zi ancha vaqtdan beri qotganda. Ha, qotib qolibdi-da, siz yuravergansizda kirishga mana. Yozilishga ham, kiyishga ham Ha, siz yurib turing hozir, yurib turinglar. Keyin mana bunday qilib turing. qiynalaman-da. Chiqayman. Yo'q, chiqmang, mana shunday qilib turing. Yo'q, ha, mayli, shunday qilib turaman. O'ng tarafingizni bo'sh qo'ymay, qo'y, anavi to'xtab. Voy, ey, doktor, ey. Voh. Bo'ldi, bo'ldi. Endi qani, yuring qani, osmonga. Ha, joyi shu yerdan chiljiganda chiqib ketdi, bo'ldi, sizniki ham yaxshi bo'ldi. Voy, barakat tog'ing. Bilsangiz bilasiz. Kam bo'lsa yana uramiz. Payga o'ynaymiz, ina, давай. Oyog'ingizni ham bir tortib beraymi ya? Baland qarab yoting, balandga qarab. Osmonga qarama. Osmonga qarab, ha. Oyoqni buking. Maydan buking oyoqni. Ha, shunday. Bunisi uzoq, uzoq qo'ying-da buni, ha, shunday. Qo'ying. Bunisini. O'ng oyog'ingizda to'xtang, bo'yningizni ham bir tortib beramiz. Bo'yningizni, yelkalaringizni og'riq yo'qmi? Yo'q. Ha? Yo'q. Bo'ynini ko'taring. Bunday qilamiz. Ha, shunday. Birdan bo'lam. Bo'sh qo'ying. Voy. Voy, doktor. Qanday bo'ldi? Qarang, endi qorningiz bilan yoting. Voy. Dam olasizmi hozir? Buni oling. Ro'molimni tushib. Ko'taring, qorningizni ko'taring. Qo'ying. Xuddi boyagidek opalar o'xshab yoting. Voy bolam, mana shu. Shunday yoting, bo'ldi. Qarang. Turing, oldinga oling. Oyog'im uzun. Orqaga o'tib ket. Mana oldinga oling. Bo'ldi. Man ina. Stolga qo'y. Endi yoting. Yana ilgari peshona mayda tursin-da. Bu qo'lda qarang, qo'lda. Voy. Voy, ey, doktor. Voy. Mana yelkalarda og'riq yo'qmi? Yo'q. Ha? Yo'q. Ko'rsat, ko'rsat. Voy. Umuman bo'lmaydi, olib Voy, yo'q. Voy, ey, doktor, ey. Qancha turibdi? Oy. Hozir tushasiz. Oy. Oh. Oy. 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 Oy, doktor. Oy. Bo'ldi, doktor. Bo'ldi, bo'ldi, mana tushasiz hozir. Bo'ldi, tushing. Oy. Tushing. Oy, Allohimga shukr. Asta sakramay tushing. Oy, jonim. Oy. Yuring endi, ozroq yuring. Oy. Bugun odam yo'q ekan. Ha, bu endi soat 9dan keyin keladi, 9dan keyin. Bu qara. Biz erta keldik. Bizlar bilmadik-da. Aytmadimi Fardi? Yo, ulardan Uni bir kun oldin aytmabmizda, ertalab aytib Soat kelishdi. 9. Yaxshi bo'ldimi deyolmayman, yaxshi. Yaxshi deng, yaxshi deng. Yaxshi bo'ldi, bo'layinda. Nasib bo'lasiz. Opa, qarang. Menga qarang, hozir mana bu yerda og'riqlar ketdi. Hozir mana pastda mayda bo'ldi, mayda qoldimi? Mana shu yerga tushdi. Bo'ldi, ketadi bo'lsa. Yaxshi bo'libsiz bo'lsa. Yurib yuring, ina, yuring yuring hali. Yaxshi bo'lay ish. Ha, yaxshi bo'ldi. Xudoyo qo'lg'anamiz em bo'lsa. Bu ketib qoladi pastdagi. Nasib bo'lsa. Qo'rqma. Asta asta uraman, asta asta. Ha, astagina uramayman. Shu yerda bizlar o'ylanmang, doktorda, bizlar doktor bitta bo'lsa, bizlar ikkita ishda. Shunday, shunday. Mana yana kichkina doktorcha keldi, ayla. Yonbosh ne qiyshig'ida bu kishi? To'g'ri yotin, to'g'ri bu yoqqa. Nasib qilsin. Gul bormi? Og'riyapmi? Og'riyapti. Bo'ldi, bo'ldi, hozir, hozir, hozir. Doktorjolar qo'lini yengil bo'lsin, nasib qilsin. Ketsin, juda qiynalib yuribdi, bizlar bilmadik boshida. Ha, yaxshi. Doktorman degandi, ana shu akamga ham kelib ketdik, Narqul akamga. Bo'ldi, tushun. Shoshmang, Asta. asta asta, давай, oyoq. Dam ol. Dam olsin, indamang, dam olsin. Ey Allohim. Mana betimni bir ikki Mana o'tsan, mana. Ha, hozir, hozir, shoshma, shoshma. astarak. O'ldirdingiz ey. Ha, talab qildingiz, nima qilaylik? Shu o'ng shu tarafingizda o'zi. Qarang, mana shiljigan, mana bu girijangiz ham bor. Mana bu tosingizdan shiljigan haligi. Umurtqa mana bu yer tosi Mana shu yer yomon og'riydi. Ha, shiljish bor. Ha. Bo'ldimi, tushaymi? Ha, tushing endi. Bas nima lazim, Ha, yetishaveradi. yot, damasa damasin hozir. O'tirasiz, давай. Asta. Ha, endi yuring. Yuring picha. Ana qachon keladi? Jasmina. Bugun keladi. Katatam urdida meni. Ha? Katatam bobo urdi bobo. Ha. Bobo urdi meni, urmang de. Urdim men bu. Kattining bo'laman men ham. Buvijonda urdim, buvijonda. Buvijon bo'ladi, shu yerga kelganlar buvijon. Buvijon. Buvijon emas deydi, ina. Nima deyapsan sen? O'xshamayapti-da. O'zini buvijoniga o'xshayapti-da. O'zini buvijoniga o'xshatmayapti-da. Voy qizimni. Ay, bu Urdida bu bobo deysanmi? Bobo deydi. Bobo urdi meni. Qara. Jiladim man. Siz qanday, yaxshimi? Yotib ketdi. Qo'yaverdimi? Senim chiqasanmi yana? Chiq. Qoldi sizniki. Siz ham o'ng oyog'ingizni qo'yaverdimi? Qarang, mana bu yerga tushgan bo'lsa kerak. Bu yerda boradi. Yaxshi. Ha, mana yerga tushdi. Ha, pastga tushib yo'q bo'ladi shu yerda. Hamisha og'rimaydi, har zamonda shunday achchiq og'riydi. Masjidda og'riq ta'sir qilmaydi. Ha, Ishlayversa bo'ladimi? Ha? Ishlayversa. Kim? Yo, ehtiyot bo'lsin-da, shu og'rish qilma, og'rimasa ko'tarma. Parniklarda ishlayman. Nima ish qilasiz parnikda? O't yig'amiz. Ha, uni og'ir narsa ko'tarmasangiz bo'ldi. O'zi chopamiz. Menga ayla bekor bu deydi, buni aytyapti. Ha. Doktorga. Nima bo'ldi? Sizda nima o'zgarish bo'ldi? Gapiring. Yaxshiman, doktor, rahmat, xudoga shukr. Qayerdan keldingiz? Samarqand Pastdarg'omdan keldim. Aha. Nima, qayeringiz og'riyardi? Belim og'riydi, grijam bor. Oyoqlarim og'riydi, orqalari. Ha. Qo'yiverdimi, yaxshi Ha, bo'ldingizmi? hozir yaxshi, xudoga shukr. Ha, yaxshi. Hemen Endi nima bo'ldi? Oyoqlaringiz nima bo'ldi? Yaxshi bo'ldimi? Endi hozircha mana pastga tushib turibdi mana Ha, yaxshi bu yer yo'q bo'ldimi? Bu yerda yo'q bo'ldimi? Ha, bo'ldi, pastdagi yo'q bo'lib ketadi. Ha. Pastdagi yo'q bo'lib ketadi. Asta Ha. bir ikki vaqt dam olsam mana bo'lib ketadi. Ha, bo'ldi. Foyda topdingizmi yo'qmi? Foyda topdim deb ketaman. Ha. Nasib bo'lsa Xudoya. Bo'pti. Mana yoqqa borib ko'p anavi bo'lmaganimga ishonolmay ham qoldimda. Ha, yo, yaxshi bo'lib ketasiz endi, zo'r bo'lasiz. O'tirib turishga harakat qiling qani. Sal.